Assalomu alaykum, Nurmat Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Hasad o'tida yonmagin zinhor, aylagay berahm shafqatsiz g'addor, putur yetar iymonga qolmas nomusor, ko'r qilib qo'yadi hasad ko'zlarni. Ko'tarilib ketar andisha yuzdan, kirlanar yurak chiqasan izdan, yemrilar oqibat ketasan o'zdan, ko'r qilib qo'yadi hasad ko'zlarni. Saqlan Nur Muhammad bedavo darddan, bo'lma tosh otuvchi panalab ortdan, ibrat ol iymoni but oqilu marddan, ko'r qilib qo'yadi hasad ko'zlarni. Hasad o'tida yonmagin zinhor, aylagay berahm shafqatsiz g'addor, putur yetar iymonga qolmas nomusor, ko'r qilib qo'yadi hasad ko'zlarni. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.